Xo'p, yana xotira haqida savol berildi. Xotirani eng kuchli qiladigan narsa bu hissiyot. Nimaniki hissiyot bilan qabul qilsangiz, butun umringiz esingizda qoladi. Hayotingizning eng baxtli kunlarini hozir ko'z yumib esang desam, oldingizda kim turgan, hammasigacha esaysiz-da. 6 kun oldin nima ovqat yegansizlar kechqurun desam, eslamaysizlar. Tavozoxona aytadi. Hozir osh yeding bolam desa, ey mazza qilib bizda unda deydi. Nimaga? U narsalar hissiyotni qabul qilmaysiz. Endi hayotda qanday yashash kerak desa, hissiyotni yashash kerak, emotional yashash kerak-da. Odamlarni nima uchun hisob qila olmaysiz? Muhim deb hisoblamaganingiz uchun. Raqamlarni nima uchun hisob qila olmaysiz? Muhim deb hisoblamaganingiz uchun. Bu telefon raqamini aytyapman. Siz haligini yodlab olgansizlar, kitobni nechinchi betida qaysi jang qachon bo'lganigacha bilasizlar. Nimaga? Buni faqat shu mandatgacha bilasizlar. O'qishga kirdingiz degandan o'chadi emas. Sekin-asta o'chib boradi-da. Birdan o'chmaydi. Nimaga? Chunki siz vaqtinchalik yodlagansizlar bu narsani. Xotira haqida tugatmadik gapimizni. Qarang. Olayotgan ma'lumotingizni qanchalik muhim deb hisoblasangiz, bo'ldi, xotirada qoladi narsa. Agar qanchalik muhim deb hisoblamasangiz, ming o'qing, xayoli chalib ketaveradi yodingizga. Bitta jarayonni boshlanishida mana shu boshlang'ich A tochka bo'ladigan bo'lsa, mana B tochka bo'ladigan bo'lsa, diqqatingiz B'dan boshlansin. Biz bilasiz, talabalik paytlarimiz qanday dars qilganmiz. Esimda 600 betlik bir kitob bor edi. Biz odatda shunaqa edi, ya'ni eng ko'p o'qiganimiz 600 bet bo'lgan. Shuning uchun doim shuni misol keltiraman. Mundoq qaradim kitobni, yoqdan buyoqdan aylantirib. Keyin o'zim ko'zim aytdim. Hozir o'tiraman. Shu kitobni o'qib, tugatib keyin o'rnimda turaman deganman. Va tugatib keyin o'rnimizda turganmiz. Bo'lmasa 10 bet, 20 bet, 100 betga bormasdan fikringiz chalg'ib boshlaydi. Yoqqa tortadi, bu yoqqa tortadi. Boshidan oxirgi metkani qo'yib olish kerak edi. Bo'ldi, keyin dars boshlashga chalg'imaysiz. Sizni hech kim chalg'itmaydi ham. Va'da berib qo'ygansiz, yongansizga berib qo'ygansiz. Tugatasan, keyin turasan. Qachon nafsingiz tugatishdi, e'tibor tutib ketish xohlagan payt boshida gapni bir eslatib qo'yasiz bo'ldi. Prinsip es prinsipda qadriyat doim ishlaydi. Nafsingizga bo'ysunmaslik uchun shunaqa narsani ishlating hayotda. Dars qilmoqchimisiz? Nozik tarafingiz qayerda o'shani ishlating. Nozik tarafingiz ovqat bo'lishi mumkin. Nozik tarafingiz o'yin bo'lishi mumkin. Nozik tarafingiz uyqu bo'lishi mumkin. Siz bilasizmi nima qilardi? Bertaraf turamizmi, kechqurun bo'ladimi? Shuna o'tirardik. 100 bet yo 200 bet o'qiladi, keyin suv ichasan, ovqat yeysan. 100 bet 200 bet o'qiladi, keyin uxlaysan. 100 bet 200 bet o'qiladi, keyin o'rningdan turasan. Doim mana shunday qo'yardik zadachani. Va bu juda ham zo'r effekt bergan. Belingiz og'rishi mumkin, nari borsa, lekin mazza qilasiz. Nimaga? Nafs sizni faqat va faqat zaiflashtirishni xohlaydi. Insonni eng katta dushmani kim desa, o'zingizsiz. Nimaga? Yer yuzida faqat ikkita narsa pastga qarab o'sadi. Birinchisi muz, shiperda tomdagi muz bor. Ikkinchisi odam. Qanaqa? O'sishdan to'xtadingizmi, orqaga qarab ketasiz. Hayot begoy daroshga o'xshaydi-da, yugurish yo'lakchasi bor. Yugurasiz, yugurasiz, yugurasiz. Nima uchun yugurasiz? Hozirgi hayotda joyingizda turish uchun yugurishingiz kerak. To'xtadingizmi, orqaga qarab ketdingiz.